Sog'liq rasmiylari ikkinchi to'lqin boshlandi deyishmoqda. Ularga ko'ra, virusni yuqtirish hollari borgan sari oshmoqda. Afg'onistonda koronavirusning ikkinchi to'lqini boshlandi. Afg'onistondagi laboratoriyalarga ko'ra, kun o'tib koronavirusga chalinganlarning soni ortib bormoqda. Birinchi to'lqindan so'ngra Afg'onistonda koronavirusga chalinganlarning soni 6%ga qadar ozalgan edi. Hozir 20-30% ortgan. Virusni yuqtirish hollari havo sovib borayotgani barobarida ortmoqda. Mahalliy shifokorlardan biri bundan tashvishda ekanini aytadi. Ilgarilar bizda kunda moynaxonada masalan 10-20 maris kelsa 1-2 voqea mashhur ko'rinmani ko'raydi. Va hozir bu kunlarga esa 10 kasallikdan 3-4 voqeasi shu kasallikka mashhur marizda tashkil beradi. Bu uchun bu bir jiddiy va bu hammani xavotirga solmoqda. Dunyoning boshqa ko'plab hududlarida qish mavsumida korona hollari ko'payishi yuzasidan ogohlantirildi va kerakli chora tadbirlar olinmoqda. Ammo Afg'oniston sog'liq tizimi bunga qanchalar tayyor? Sog'liq vazirligini har turli, har tomonlama omodaligi bor. Chunki birinchi to'lqindan olgan tajribalariga binoan hozir kasalxonalar, hozir shifokorlar tajribali va yotoqxonalar hozir, bistarlar bor, ventilyatorlar bor, har tomonlama hozirligi bor. Ammo biz suhbatlashgan shifokorlar va bemorlar farqli hikoyalarni so'zlashadi. Men bir oy oldin koronavirusiga chalindim. Taqriban 3 hafta shu kasallikka bor edim, dori davo qildim va kuchli emlardan o'nim oldim. Meni bilan bir yerga oila a'zolarimdan 5 kishi ular ham chalindi. Albatta ular yosh va yigit edilar. 4-5 kunga ular xeyli yaxshi bo'lib qoldilar. Uzoq yillik urushlar tufayli izdan chiqqan sog'liq tizimi pandemiya boshlangan 7-8 oy orasida yanada holdan toygan. Virus bilan yuzlasha oladigan mutaxassis shifokorlar kam. Shifoxonalarda bistarlar yetishmaydi. Dori-darmon topish amri mahol. Kasallar shifoxonaga joylashish uchun kunlab sarson bo'lishadi. Xidmat tibbiy dasturi xususan Mazori Sharifdagi bizning dala qilamiz, chandon murad bo'lmaydi. Bizda bir ayolimizni olgan edi. Mazori Sharifga tistim sifat berdi, ammo tistim sifat edi. Chunki tadavvuq qobiliyati bo'lmas, bizga olgan intiqol berdi. Binon bir shifoxona bo'lib islomiy hikmat. Bir necha muddat bo'lgan tadavvuq bo'lgandan keyin dubora shifoxona Fransaviyaga olib bordik. Fransaviylarga taqriban bir haftadan ko'proq bistar bo'ldi, ammo marizimiz hozir siyat yo'q. Ammo mardum bir tadad kasir yaz mardum murad qilmaydilar. Ko'p mardum virusi koronaga chalingan, ammo test bermaydilar. Chunki mardumda bovari yaqin virus koronaga ko'proq yo'qdi. Binoan biz xoish qilamiz mardumdan ki, toki bu virusni jiddi xosinlar, oyindagi xudona xosa talafot sangin muhit jomiyaga bo'jda olib kelmasin. Sog'liq mas'ullari virus keng tarqalishini oldini olish uchun sog'liqni saqlash tavsiyalariga rioya etish shartligini ta'kidlashadi. Korona hollari ortayotgani manzarasida davlat idoralarida ishlayotganlar mos kiyishi borasida qaror ham qabul qilindi. Ammo bunga to'liq rioya etilmayotgani aytiladi. Qolaversa ko'chada va yo bozor o'charda bunday tavsiyalar ko'plar e'tibor qaratilmasligi bor gap. To'y hashamlar bo'lsin, janozalar bo'lsin, odamlar ko'p to'planadigan joylarda ijtimoiy masofa saqlanmaydi. Bular virus yuqtirish hollari ortayotgani asos sabablardan deb ko'riladi. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, virus yuqtirish tufayli o'lim hollari ham ko'paygan. Ayni manzarada yaqinlashib kelayotgan qish qahratoni Afg'oniston uchun har qachonkidan ham og'ir kechish ehtimolini rad etib bo'lmaydi. Afg'onistonning urush charchatgan mardumi, qolaversa janglar tufayli boshpanasiz qolgan ming-minglab ovoralari endi COVID-19 balosi qarshisida qanday jon saqlaydilar degan savol esa hozircha ochiq qolgan desak xato bo'lmaydi. Shafibek o'g'li, BBC Kabul.